Bobur! Ey, Bobur! Yana o'rtog'im keldi, mani yo'q deb qo'y. Assalomu alaykum, Bobur akam yo'q edilar. E, ana qoni chiqib turibdi-ku. Ha, nima? Man senga aytganmidim qorning chiqadi deb? A, chiqar ekanda, onasini emsa. Nimadan chiqadi bu? Гормональный mi? Voy, basharangga nima suryapsan? Adzaga so'rayman. Bahor quyoshi yomonda. Yuzingga narsa toshirib yuboradi, kasal qiladi. Bizani basharamiz eshak terisidan ekanda unda. A, mani immunitetim pastku, tez kasal bo'laman. Nima ekan menga qaratib yoqding? Atay qilding, ha, jo'ra, atay qilding. Bilarding-ku immunitetim pastligini. Nimaga buncha dori senga? Mani jigarimga, mani buyragimga, mani buyog'im pishishiga, ya anularga ye. Shuncha dori olib yuraman-da, immunitetim past-ku. Ha, nima chaqirding? Shu issiqda cho'pon bilan shapka kiyib olganmisan? Yechak shapkaga. Tegma shapkamga. O'zi tegma kasal bo'lsam. Hozir cho'milib chiqqanda meningit bo'layman. Boshlandi. Bir narsa bo'lsin, menga san javob berasan. O'zi nozikkina bo'lsam. Ona? Ha, bo'lim. Mani o'ldirmoqchimisizlar? Kim oynani ochdi? Skvoznetda belim og'riydi-yu, ona. Voy, man ahmoq ochib qo'yibman-ku. O'z ona bolasini kasal qiladimi? Uzr, bolam, uzr. Ha, молодец. Asharga kelib zo'r qildinglar. Ana o'rtog'inglar nimaga ishlamaydi? O, to'r ana betonni olib kel bu yoqqa. Amaki, menga og'ir ko'tarish mumkin emas. Gemoroyim bor, gepatitim bor, tuberkulyozim bor. Oting nima sani? Ismim Nozim, lekin hamma erkaklar meni Nozik deyishadi. Haqiqatdan hamchi nozik bola ekansan sen. E, bu ketishingda ertaga qanday o'ylab boqasan sen, ha? Bitta narsa ko'rsataymi senga? Formani qara, formani. Mana. Arnold Shvarseneggermisiz? Qanday bunday bo'lgan? E, buni siri oddiy. Zafaron mahsulotlari. Men mana shu Zafaron mahsulotini ichganimdan keyin biron joyim og'rigani yo'q. Ey, erkaklik quvvatim hamcha moshina turibdi. Qon bosimim joyida, taxirlarim joyida. Ey, любой kasallikka davo bo'ladi. Buni o'zing ham ichsang bo'ladi. Ota-onangga olib borib bersang, ichib, yosharib, seni duo qilib yurishadi. Mana 97 yoshimda formani qara. Buni qayerdan olsam bo'ladi? E, buni o'zi magazinlaridan olsang bo'ladi. Заказ qilsang uyinggacha доставка ham qilib beradi. E, buni-chi, chet elliklar oltinga tenglashtirishadi. Nima? Ich, sog'ayib yur. Qachongacha yurasan bo'ynim og'ridi, ko'tim og'ridi qilib. Garang o'ynash.